Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Bizning Amir Agro firmamizga 2026-yilga tayyorgarlik avjida. Ba'zi karam urug'larimiz yetib kelgan sotuvda. Ertachi karam urug'larimizda mana Faro F1 karam urug'i. Original pachkasi shunaqa bo'ladi mana. Gollandiyaniki bu. Undan tashqari Fora F1 karam urug'i. Bu ham original pachka mana. Bu yilgi kelgani yangi pachkasi mana bunday. Fora F1. Bu ham original pachka, yangi partiyasi bu. Bemalol kelib xarid qilishingiz mumkin. Keyingi urug'imiz bu Supreme Ball. Bu ham koreyskiy urug' bo'ladi hisoblanadi bu. Juda hosili, serhosil, qattiqligi ham juda zich. Koreyskiy urug'. Dehqonlarimiz baraka topishgan bundan ham. Sinovdan o'tgan. Navbatdagi urug'imiz Green F1. Kiban kompaniyasiniki bu. Ushbu urug'imizni ham dehqonlarimiz ko'p juda yaxshi bilishadi. Bemalol kelib xarid qilishingiz mumkin. Bundan tashqari gulkaram urug'larimiz ham yetib kelgan. Ulardan mana Seoul F1. Mana original pachkasi. Xazira keyin undan keyingisi Kasper. Kasper F1 mingtalik pachkada bo'ladi bular. Gollandskiy urug'. Navbatdagi urug'imiz bu Summer White F1 gulkaram urug'i. Bu Zia kompaniyasining urug'i hisoblanadi. Mingtalik urug' pachkada mana original pachkasi. Bemalol kelib xarid qilishingiz mumkin. Ushbu urug'larimiz bemalol mana bu sinovdan o'tgan, ishonarli urug'. Pastdagi nomerlarga telefon qilishingiz mumkin bemalol.